Assalomu alaykum. Bugun mana Dallasdagi kelajak o'qish markaziga kelib o'tiribmiz. Mana dal hozir sizga aytdim. Baldarimizda mana alchi chiziqda chizilgan yer sol Kennedy jarqitning o'qishgan yeri. Kennedy o'zi ko'shimdan tura o'sidan to'men qaray qulab ketib bora jatganda atilibdi. Mana ko'prdan kelgan ortdan tura mana ko'prdan aylanib mana kelganda mana ortimda mana turgan imoratning 6-chi qavatdan to'men bir qavatda 5-chi qavatda el bu yerda eldingi burayi burayi bizdingi burayi su burayi deb bayaqda bir apamiz aytibdi deydi go burayi degan balasi adam bo'lmay eldin boshqa buraylari bor ekan ularning bari maqti jig ko'p balasi jaqa qo'ldan boq keldi so'z siyaqti bu eldin atqishlari atqish endi mana o'sdi jarib tikeni deydi o'ltiribdi biroq endi kennedi ne uchun o'ldi uni barliqlari biladi Amerikada o'zganga deyin bir necha prezident bo'lgan Олардың барлығы сол осы оққаушы өлтіріледі қастықпен кетеді. Бұның барлығының астарында Америкадағы үлкен қаржылық топтардың, яғни Американы ұстап отырған қаржы иелерінің саясатта киінуі. Яғни бұл жерде ол тікенетке доллардың иесімен байланысты. Қалған әңгімені кейін айтамыз.